Blender Generalist by ArtMotion Tekin video kurslarına hoş geldiniz. Bugün bu dersimizde de birinci Blender dasturunu tanış haqida bo'ladi. Xo'p, Blender qanaqa dastur? Bu 3D hamda 2D ishlarni qilish uchun mo'ljallangan bepul open source dastur hisoblanadi. Blender'ı yaratıcıları, yani development kuruluşları Blender Foundation hisoblanadi. Hozirgi kunda eng optimal aktivni versiyasi 2.93 versiya, hozir bitta 2.92 versiya menda. Chunki birinchi darsda Blender'ı o'rnatgandan keyin ochilish ekrani xuddi mana shunaqa holatda ochiladi. Hop, endi birinchidan tanishib chiqsak, bu home screen ekrani hisoblanadi. Yangi fayllar yaratish mumkin. 2D animatsiya, sculpting, fix, video editing. Masalan, birinchidan tanishib chiqadigan bo'lsak, bu yerda o'ng tarafda oldingi kirilgan fayllar, bu yerda yangi fayl yaratish uchun yangi komandalar bo'limi bo'ladi. Hop, bu yerda chap tarafda toolboxlar, bu yerda ham xuddi shunaqa tepada toolbar. Bu yerda har xil layoutlari bor. File, edit, render, window, help. Mana Blender splash screen bo'lsa, mana mana shu narsa home screen yoki splash screen hisoblanadi. Bu yerda timeline, bu yerda pastda Blenderda box select, change frame qaysi naqani bossa, mesh bajarishini ko'rsatib turadi. Bu yerda versiyasi. Shuni oldiga kelib navbatda status bar, ya'ni statuslarni ko'rsatib turadigan joy hisoblanadi. Hop, bu darsimizda tanishuv bo'ladi Blender Blender dasturi bilan. Qanaqa ishlar qilinadi? Layout, modeling, sculpting, UV editing, ya'ni unwrap, texture paint, teksturalar versiya bo'ladi, shading, ya'ni materiallar bilan ishlash bo'limi salgina qotib o'tadi. Mana animatsiya, rendering, compose, scripting, ya'ni scriptlar yozsa ham bo'ladi. Plus bossak o'zimizga yarasha layout yarata olamiz ana. Keyin animatsiya, sculpting, shading, fix. Mana hozircha bizga layout bo'limi bizga yetib ortib oshadi. Obette kamera hamda kub bor. Blender'ı birinchi ochilganida i yana sunlight, ya'ni lightimiz bor. Shu bilan bugungi tanishuv darsimizni yakunlanadi. Xudo xohlasa keyingi darslarda ko'rishguncha xayr qolaman.